Sen o'zing baxsh etding hayot qissasin, sen o'zing so'ng uni aylading bayon. Olis bobolarning bosgan har izin o'zing avlodlarga etding namoyon. Tabiat bizga mana shunday avlodlardan avlodlarga bobolarimiz meros qoldirganday, tabiat ham mana shunday go'zal manzaralarni bizga meros qilib qoldirmoqda. Tabiatning go'zalligini qarang. Tog'larda mana shunday chiroyli Alloh rang bergan gullarning ochilishi. Ko'm-ko'k hamma joy insonning yana bir bor yashnashiga, yasharishiga olib keladi. Har doim yurtimiz tinch bo'lsin, tabiatimiz mana shunday go'zal bo'laversin. Hammangizga mana shunaqa go'zal joylarga mazza qilib dam olishingizni tilab qolaman. Sog' salomat bo'linglar.